A vitamini teri kasalliklarini qanday davolaydi? Rostdan ham shu A vitamin aynan teri kasalliklari uchun muhim vitamin hisoblanadimi? Bu haqda men bir qancha ma'lumotlarga asoslanib sizlarga bu vitamin haqida qisqacha ma'lumot beraman. Buning foydalari, teri kasalliklarini qanday davolash, teri kasalliklariga bu vitaminning qanchalik samarador ekanligi haqida gapirib o'taman. Xo'sh, vitamin A retinol palmitat yoki retinol atsitat deb ham ataladi. Uning turli xil dozalari bor. Tomchi ko'rinishidan to tabletka formasida bu aptekalarda sotiladigan vitamin turi yog'da eruvchi vitamin hisoblanadi. Vitamin A terida qanday xizmat qiladi? Aynan teri kasalliklari orasida, teri kasalliklarining ko'pchiligida A vitaminini qo'llash teri kasalliklaridan xalos bo'lishga yordam beradi. Bu vitamin nima vazifani bajaradi o'zi odatda? Birinchi navbatda buni yog'da eruvchi vitamin ekanligini inobatga olsak, odatda ovqat orasida qabul qilish kerak. Albatta dozalari, uning sutkalik miqdori kasallikning yengil va og'ir darajasiga qarab tayinlanadi. Vitamin A birinchi navbatda terini qurib qolishidan saqlaydi. Bitta vazifasi bu. Ikkinchisi, terining immun holatini ko'tarib beradi. Bu yana bitta vazifasi. Navbatdagi vazifasi, teri va shilliq qavatda normal muhitni ushlab turadi. Keyingi vazifalardan terining dag'allashib qolishi. Yana bitta vazifalari, terining yorilishi. Yana bitta vazifalar bu yog' almashinuvining boshqarilishida bu vitaminning roli o'ta muhim hisoblanadi. Odatda bu vitamin organizmga tushgandan so'ng yog' kislotasi yordamida parchalanadi, asosiy a'zo va organlarda o'zi to'planadi. Eng ko'p to'planadigan joy bu jigar organi hisoblanadi. Shuning uchun vitamin A preparatlarini albatta jigar preparatlari bilan birga bersak, ancha samaraliroq bo'ladi. Endi bu masalan vitamin A retinol deb aytamiz. Dozalarini aytdik, har xil dozalarda chiqadi. Berilishini aytdik, kasallikni og'ir yengil darajasiga qarab bu vitaminni tatbiq etamiz. Ayniqsa vitamin A ni E bilan birga bersak, masalan Ayvit tarkibida ham A bor, ham E bor. Yoki vitamin A ni D3 preparatlari bilan bersak, masalan Aquaditrin Plus ham A bor, ham D3 bor. Bu ikkala vitamin ham D3 yoki E vitaminlar vitamin A ning faoliyatini oshirib beradi. Samaradorligini oshirib beradi. Organizmda shunda foyda ham, samara ham ko'zga ko'rinadi. Ana endi A vitamini qaysi kasalliklarda qanday ishlaydi, qanday vazifani bajaradi? Ba'zi bir kasalliklar haqida vitamin A ning rolini tushuntirib beraman. Masalan, husnbuzar kasalligi, akne, vulgarniy ugri deyiladi. Husnbuzar kasalligida bilamiz, yog' bezlarining haddan tashqari ishlab chiqarilishi natijasida, demak, husnbuzar kasalligi rivojlanadi. Bizlar vitamin A preparatini qo'llasak, yog' bezlarini haddan tashqari ishlab chiqarilishini kamaytiradi va terini regeneratsiya xususiyatini oshirib beradi. Navbatdagi yana bitta kasallik haqida. Giperpigmentatsiya, ya'ni bu yuzlarda, terimizda, ayniqsa yuzda dog'larning paydo bo'lishi. Dog', ya'ni qo'ng'ir rang, terining normaldan, ya'ni normadan ortiq qo'ng'irlashib ketishi, to'qlashib ketishi. Bu vitamin A bu kasallikda qanday ishlaydi? Bu kasallikda terida melanin pigmentini normallashtirishga yordam beradi. Agar normadan ortiq melanin hujayralarining ishlab chiqarilishi kuchaysa, giperpigmentatsiya. Buning aksi, agar
melanin donachalari hujayralarning normadan ortiq kam ishlab chiqarilishi gipopigmentatsiya deyiladi. Har ikki holatda ham A vitamini juda muhim rol o'ynaydi. Navbatdagi yana bitta kasalligimiz bor. Ixtiyoz kasalligi deydi. Terining haddan tashqari qurib ketishida. Albatta bu kasallik nasliy kasallik, lekin buni davolashda A vitamini juda yuqori dozada bersak, terining quruqlashishi kamayib, teri momiqlashadi, yumshaydi, namlanadi va yoriqlar kamayadi. Yana bitta kasallik bor. Eng muhim kasalliklardan biri psoriaz kasalligi. Psoriaz kasalligida bilamiz, muguzlanish jarayonining tezlashib ketishi, terining qurib ketishi, toshmalarning yuzasida pushtorangdagi qipiqlarning paydo bo'lishi. Bizlar vitamin A preparatini psoriaz kasalligida qo'llasak, qipiqlanish jarayonini kamaytiradi va terini namlantirib beradi. Yana bitta kasallik haqida ham gaplashsak bo'ladi. Aynan vitamin A ning roli. Bitmayotgan yotoq yaralarida ham A vitaminini qo'llasak, yaraning bitishini tezlashtirib berish xususiyatiga ham ega ekan. Yana bitta muhim tavsiya, albatta aksariyat teri kasalliklarida vitamin A preparati qo'llaniladi. Qo'llashda ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki tepada aytdik, A vitamini yog'da eruvchi vitamin hisoblanadi. Jigarda to'planadi. Asosiy organ jigarda to'planadi. Shu bilan birga agar uzoq muddat berib qo'ysak, bir oydan oshmasligi kerak odatda. Jigarda to'planishi, kumulyatsiya bo'lishi yog'li gepatoz holatini ham yuzaga keltirishi mumkin. Shuning uchun dozaga, kasallikning og'ir yengilligiga qarab, bemorning vazniga, holatiga qarab bu vitamin tayinlanadi. Agar sizda ham mana shunday kasalliklar bo'lsa, teri kasalliklari bilan bog'liq muammolar bo'lsa, bemalol kommentariyaga o'z savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Men albatta o'qib javob beraman. Keyingi videolarimizni ham o'tkazib yubormasligingiz uchun bizlarga obuna bo'ling. Like bosing. Yaqinlaringizga aynan shu teri kasalligi bilan og'riyotgan bemorlar bor, yaqinlaringiz bor. Bemalol yo'llab qo'ying, ularga ulashib qo'ying. Manfaatdor bo'ladi. Xo'p, sizlar bilan men dermatolog Jafar Sarikov bo'ldi. Keyingi videolarimizga ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.